Ergash aka, mana shu narsalarni Nargizga yozib qo'ying. Nimaga Nargizga? Postoyanno shu haqida gaplashyapmiz-da. Nargizni qancha qarzga kirib ketdim. Yozing. Mana mashq ketishda bo'lsa, sochiga qo'shilib obro'si ham to'kilib ketadi. Jimjim muzika. Qanday? keldim. Narmaydi. Murodjon, jangini ko'rdinglarmi? Ana Kinoy bilan, Kinoymi? Nima edi? Inoy. Ha, Inoy. U Inoyini bor-ku, yoshligida ayasi ham ushlab o'ralmagan ekan, Inoyini yemsin. Yo'lini topdim. Inoyini bor-ku, Barsa bilan urishtirish kerak. Nimaga? Hozir eng kuchlisi shu. Kecha ham 6 ta urdi. Bunga 2 ta ursa yetadi, uxlaydi. Sen nima nasrining yo'q? He, pasportimni yo'qotib qo'ydim. Uchastkaga bormading? Bordim. Ha. Ular olmagan ekan-ku. Sen qush bo'lsang bor-ku, yo'ralmayding ham. O'chi yerda tursin. Birovlarni g'iybat qilish kerak emas, to'g'risi. Bo'lmasa yana sindoshimiz Nargiz yerdan qaytib kelganida. Nimaga u? Ay, begon emas-ku, sindoshimiz yaqin. Endi ikkalang ham qara. Faqat yaqinlarni g'iybat qilamiz, tushundingmi? Yaqinlar, sindoshlar, gang. Orqa mahallada oy qiz bor-ku. Shunaqa narsa bo'pti, voy, kecha ko'rdim. Mana buni bos muzdey, ma. Aytmaysan, qarindoshim deb. Unaqa yaqin demadim, men sindosh dedim, tani, shunaqa yaqinlarni. Shahboz, Ha, men mana iPhone 17 chiqishi bilan bir xil qizni sirazi oladi. sirazi oladi-da, sirazi oladi. Chunki puli bor. Sen darmayib o'tiraver. Hali iPhone 7 ham olganing yo'q. To'g'risi bunaqa o'tirishdan charchadim, jonimga tegdi. Bunaqa o'tiraman, belim og'rib ketdi. Sen o'tir. Men turmay. Eshitdinglar, Munisa Rizayev Argentinada to'q ekan. Eski-ku. Eski? To'g'ri ekan, aylan qishloqda. Eski narsa gapirib o'tiribmiz. Ajrashgan bormi, urushgan bormi qidir. O'zi qilayotgan ishimiz shu, shuni ham vijdonan qilmayapmiz. Dilam dilame